Ertaga 10 aprel Ramazon hayiti kuni munosabati bilan Toshkentdagi avtobus va elektrobuslar soat 4:00 dan 10:00 ga qadar yo'lovchilarga bepul xizmat ko'rsatadi. Shuningdek, xavfsizlik choralarini ko'rish maqsadida 9 aprel soat 17:00 dan 10 aprel soat 17:00 gacha poytaxtimizda yuk avtomashinalar kirishi va shaharda yuk avtomashinalarining harakatlanishi to'liq cheklanadi. Aholi vakillari esa imkon qadar masjidlarga piyoda kelishsa, nafaqat tirbandliklarning oldi olinadi, balki bu sog'liq uchun ham foydali hisoblanadi. Hayit namoz vaqtlarida, masjidlarga tashrif buyurish vaqtlarida ko'chalarni, yo'llarni to'sib, mashina noto'g'ri qo'yish holatlari ham ko'p kuzatamiz. Yurtdoshlarimizdan iloji boricha masjidlardan uzoqroq masofada, yo'lni chekaroq joyda yoki piyoda yurishlarni yoki mashinasiz masjidlarga borishlarini tavsiya etamiz. Hozirgi kunda bizni juda ko'p qiynaydigan bir xislat bor. Hayit bayrami kunlari aza otishlik. Tiriklarni yo'qlamaydi-da, o'lganlarning xonadoniga qarab ketadi. Aslida bu aza emas, bu musulmonlarning bayrami. Ota-onamiz hayot bo'lsa, ota-onamizni tabriklaylik. Farzandlarimizni, qavm-qarindoshlarimizni, siylay rahm aloqalarini tikalaylik bu oyda.